Nedur ahvoling, ey zor g'aribim, Visolim davlatidin benasibim. Chekardin g'am tog'in holing nechukdur, Bu yukdin jismichun noling nechukdur. Qatiq g'urbat aro holing ne erkin, Achchiq furqatda ahvoling ne erkin. Firoq ichra nechukdur jismi zoring, Ne yangliq to'lg'onur o't ichra toring. Qoshim mehrobini yod aylagan dam, Yangi oydek bo'lurmi qomating ham. Shirin Farhodning samimiyati va jasoratini qalban his etadi. Ularning muhabbati shovqinli so'zlarda emas, balki ko'z qarashlarida, sukutdagi hislarda va sabrda namoyon bo'ladi. Bu sevgi manfaatdan yiroq, pok tuyg'ularga boy, insonni yuksaltiradigan ishqdir. Farhod va Shirinning muhabbati bizga shuni o'rgatadiki, chin sevgi sinovlardan qo'rqmaydi. U qalbni tozalaydi, insonni komillikka yetaklaydi va